Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan yakka tadbirkorlarning soliq hisobotlarini topshirishni o'rganamiz. Buning uchun biz my.soliq.uz saytiga kirib olamiz. Bu saytdan biz yakka tadbirkorlarning kabinetiga kirishimiz kerak bo'ladi. Biz YSP orqali kiramiz. YSP orqali kirish uchun sizlarda e-imzo programmasi o'rnatilgan bo'lishi kerak. O'shanda bu ishlaydi sizlarda va o'zingizlar kabinetga kirib olasizlar. Biz kabinetimizga kirib olamiz. Ko'rishingiz mumkin. Men o'zimni kabinetimga kirib oldim. Endi mana bu joyda yakka tadbirkorlarning hisobotlarini shakllantirish degan joyi bor. Shu yerga kirib olamiz. Bu qismda, ya'ni jurnal qismida oldingi davrda topshirilgan hisobotlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agar topshirilgan bo'lsa, keyin biz yangi hisobot topshirishimiz uchun elektron shakllarga o'tib olamiz. Va mana 101 shaklda aylanmadan olinadigan soliq degan qism bor. Shu yerga kiramiz. Bu yerda esa davrlarga, ya'ni yillarga bo'lib chiqilgan 25-yil oxirigacha, 2024-2024-yil oxirigacha biz 2026-yilga kiramiz. Bu qismda biz mana soliq aylanmadan olingan soliq, ya'ni 100-shaklni olamiz. Hisobot turida hisobot tanlaymiz. Yilda 2026, davrda yanvar tanlaymiz. Nima uchun biz yanvar tanladik? Chunki bizda o'tib ketgan muddat uchun soliq to'lanadi. Ya'ni hozir yanvar bo'ladigan bo'lsa, yanvarnikini 15-fevral davrigacha ham to'laymiz. Fevralda soliq hisobotini topshirayotganimizda martning 15-sanasiga qadar hisobotlarimizni topshirib qo'yishimiz kerak va soliqlarimizni to'lashimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, mana bizda shakllandi. Ya'ni bir oy ichida bo'lgan daromadlar, aylanmalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu qismga o'tadigan bo'lsak, jami daromadlar qismiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda aynan qaysi joydan pul kelgani, misol uchun mana Marketplace orqali olingan daromadlar 18 million turibdi. Shunaqasiga qayerdan qanaqasiga pul kelganini ko'rishingiz mumkin sizlar ham. Qaysi qismda qilishdan qat'iy nazar o'sha aylanmani bosib olamiz va jo'natishni bosib qo'ysak bo'ldi. Jo'natishni bosamiz va kaltimizni raqamni kirgizamiz. Unaqa qiyin narsa emas, bo'ldi, bizga topshirildi. Bu yerda mana yangilab olsanglar, bu yerda mana ko'rinib turadi mana. Aylanmadan olingan soliq yanvar oyida уже qabul qilingan o'z vaqtida. Sizlar ham o'zingizlarning kabinetingizga kirish orqali hisobotlarni topshirib qo'yasizlar. Agar 15-sanaga qadar topshirmaydigan bo'lsanglar, 15-sanadan keyin sizlarga PNL tug'ishni boshlaydi. Bu ham qanaqadir miqdorda jarimalarga sabab bo'lishi mumkin.